Buni biz kurash mına ko'ribsan. Xudo urib ko'ribsiz, juma qattiq o'g'irlab olgan. Bu endi qaysi yeza? Bizningki Azaq Bögen. Azaq yezisi Bögen kenti. Azaq yezisining Bögen kentida dağchilik chiqdi. Ha, dağçı. Bu ikki qavatli, uch qavatli shuni qaraganda bu yerdagi dehqonlar ko'p, iqtisod ahvoli yaxshi ekan. Iqtisod ahvoli yaxshi. Tijoratda bo'lsin, dehqonchilikda bo'lsin, tirishidi. Nima bulardan endi bu uy ma Anamniki, dadamning joyi. Sen Ko'ray. avlod jalani o'yinglar. Endi mani sen Mana shu Ha. Selib oldim undan bo'pti. Demak, oldin nima kelgan kirgan-ku? To'g'ri. Kirgan bugun hamda maxsus hamda bunda bu ukam o'zi so'rinimi yaxshi qilib, mana shunday esil ishlarni qilgandan boshqa futbolga endi ochishga futbol ishtiyoqi yo'q odam yo'qmiki deyman man ochishda. Ammo bu Livaydinninki yana boshqacha. Birisi musobaqamizni zali kunda javlandek turilib maydonda ko'rdi bu. Ikkinchidan bultur bu kelganda ko'rgan, uchinchi qavatida bir o'yini maxsus ham kichikkan o'tmay cho'g'imizin bir muzey qilib, o hamda bir o'ziniki bir ko'ngilning ishtiyoqi, shunami? Bo'lgan hurmati. Shu suyishi hamda bir mush ishni. Shuni bir bugun maxsus ham shu ukamniki ash futbol muzeyini bir ko'ray, ko'rib bizlar bir tashviq qilaylik nima desa, bu otushniki shu futbolda mushunday qizib ketishini, mushunday pallaga chiqishiniki ommaviy asos shu bu. Taraf-taraflama masalan, hamma o'xshamagan shaklda. Masalan, ba'zi bir do'konlarga kirsak, tomoqxonaga kirsak, tomoqxonaning ichida bu tomoqxona asli, lekin qarasa, dong shu nima? Shu futbol madaniyatida bu yerda. Demak, bunday narsalar man ochishda chiqqan. Bu birinchi ma nimani bizoniki, va. Shirani mishay yasasan. Ha, mana. Bultur qaraganda o'zi yana Sen bo'lishibdimi? Nazmulloh yana bo'lishibdi. Mushu narsa kelganda nima Livaydin nima ato aytdim, men bugun kelib Bafkanning man muzeyning o'zgarishini bir ko'rdik. Tantarbiyadagi bu o'zgarish, masalan, buni hikoyasini agar so'zlaydigan bo'lsak, sen jiq Hikoya bormi? Natijani ko'rsak bo'ldi. Yashoqdan bu chiroyli ekansan, qayg'ansan satishib ketding. 30 yil oldin kirishdi. Burdan xatar burdan. Men endi tanarkatni endi hali yaxshi o'zgarishlar bo'libdi, yaxshi mana. Bak kiyimlarning hammasi chiqqan kiyimlar shunami? O'sha hammasi imzoliq kiyimlar. Imzoliqmi? Ha, mana shu. Mana bu Afrikadagi Miami komandasi tetgan. Ma bizni Go'jadiki Mutallib Imom qarni. Mana hammasiniki. Buni hikoyasi bor ekan. Hammasi hikoyasi bor, hammasi imzo bor. Ablaxon. Bu Afrikadagi. Ha, ma Ablaxonniki mana. Shanxay Shangayniki. Hammasi Go'jadiki bolalar. Hamda Otishda 3 qatim 3 yil hamda uda biz Otish lo'nqisi futbol musobaqasi qildik. Lekin Shinjongning har qaysi joylari bo'libmi? Masalan, Qashqarniki hamda hisobda shu davlat darajali komandaga Zhongchao Zhongjiaga eng jiq To'g'ri. A'zo chiqqan yer Qashqar yana. To'g'ri. 44 deb ekan, hozir 44 deb ekan. Mush Afridan boshlab hamda mushda Ablaxon Mutallib Imom mush bolalarning hammasi Qashqardan chiqqan bolalar. Qashqarning hamda rasm qilay, Qashqar hamda cho'ng azizan yurt hamda bu cho'ng yurt bu. Tarixdan tarixi uzun cho'ng yurt. O'z vaqtida ras hamda bu o'z vaqtida bu Otish ulamdi, nurg'un masalan Oqtoy hammasi shu Qashqarniki qaraydigan yerlar hamda bu. Lekin ma futbolda mana Bahram. Behram mana. Behram komandir kiyimi. A Go'jadin. Ma Behramning ma bu Behram G'uljidan chiqqan, shundami? G'uljidan chiqqan. Demak, lekin ma Qashqarning hamda Sanjatin shu topchilarchi ichkirga mangan, xalqaro mangan topchilar hamda hozir mana yo'purg'ida mana Qashqar lo'nqisi ilib berilyapti. Biz bu yerda hamda shu futbol so'ydigan har millat, har qanday yurtningki futbolning ishi bo'lsa, biz hammamiz unga boshdan qilib hammanglarni cho'qib qo'llab qilishimiz kerak. Mana endi bugun bu yerda To'y paylalar biz men hamda hisobda misharda turib hozir elib berilayotgan shu yo'purg'u elib berilayotgan Qashqar futbol musobaqasininki, Qashqar lo'nqisi futbol musobaqasininki nihoyatda g'albilik. Esil bo'lishini umid qilaman. Ham shunaqa ishonchimiz bor bizning. Chunki Qashqarda bo'ldi emasmi? Qashqar degan alomat bir jurt bor. Kelganimizda yaxshi bo'ldi. Qashqar mening shunam ota yurtim, mening ota yurtim desabdi hamda. Shuna mana man Afridinniki ma nimasini ko'rib, shu gapni tiqig'im kelib qoldi. Bu qas top nima tepgan? Qas top. Mao Yevropadagi Mao mushu bultu ma Wuhandagi Wuhan Sanjiva vaqtida. Bama Afriddin. O'zingni shundoq dadash boramizlar musobaqa qilib qolsa. Bundan shu yaqin atrofda musobaqalar olsa men mush Beijing, Chengdu hamma yerga bordim musobaqa. Guangzhou. Musobaqa boz anglab borgan. Hamma nizamdan Dar payda kirsa zamonlar. Amal qilib emas, bolalar o'zi meni yo'l qilib bilet berdi Bagan- O'tgan yil Bahraynga Hangzhouda ko'rdik. Hammasi Ablaxon. Ablaxon. Qo'llaydiganligingni asli Biladi. Biladi-da. Ham demak, bu shuni ham bu ukamga hamda iqtisod yaxshi. Shuning uchun yig'yotidi-ku bu hamda. Masalan, managa tentaklarga sotadigan bo'lsin, havaskorlar sotadigan palon pul bu. Mala endi jang emasda, buni jangni bermaydi sana. Ma nima medal uchun medal. Bu ma nima bersam bo'pti mana. Men o'zimnikini Ben tünürüm ben. Mening anaqa Zonavoyanniki. Hechkamni bersam bo'pti, nerga tashlab qo'ydim ben. Osimiz shu hammasi bor, har yillikniki. Sizlik Ma atish futbol musobaqasida bergan Guangzhou. Baba Ben mantıqım Atüş'ten kelsem bir tal mayka var ben berey. Bu mayka 1998 yili Fagor Shijebe degan xati var. Buni 1998 yilda Yusuf Emin bana bergan. Shundami? Ha, ya'ni biz tunji navbatlik Yusuf Emin Lo'nqisi futbol musobaqasini tantarbiya nima qildik emas, naminda shu chog'da shu maykani bergan. Lekin men shu maykani saqladim-chu. Hozir saqladim. Men vaqtim kelganda elib Yusuf Eminga imzo qo'ydirib, o'zim imzo qo'yib, men seniki mamuzini ekan. Men buni ijoza qilib qilmayapman. Nima kelganda 98 yil bo'lsa degan, hozir degan 30 yil bo'ladi dedi. 90 to'g'ri. Ha, 20 yil bo'ldi-da. Birisi ikkinchisi bu Fagor Shijebining maykasi. Buni Yusuf Emin o'zini qilib menga shu kuni adash deb bergan. Men shuni shunday qadrlab saqlagan uchun hozirgacha keldim buni saqlab. Ma sening ma'ni ko'rib ta'sirlandim. Jumat. Uningdan boshqa hamda ma u nimaninki, ma u bizningki Levaydin ukam Lizoninki yana ma tantarbiyadan boshqa yana ozdan o'zidan chiqqan Demak, o'zininki ma asar atil qilib Bu yerda bu tantarbiya futbolni yosh ko'rib bunday qilmam, man bizniki Muhammad Tursunchon. Xinjiang boks komandasiga hozir 18 kishilik chempionat bor. Ma Abdurahman Mutlikimni mana shular xarakterlik qilman hammasi rasmlar. Bular hammasi jingma yasag'ani. Yasaganimiz men o'zim qiziqib yasadim-da. O'zing yasading buni. Ha. Abdurahman Abdikimni hammasi mana. Mana butun ustozlar boks komandasi. Menda bu 20 ta telefon bor. Ko'nima. Men telefon emas bo'lgandim, oxiri bor shu. Hali nima, ma u bizning shu nimada, Ro'shanda bir inimiz bor. Ibrohim deydigan. Bu aka dedi desam, bo'ldi qiling dedi. Telefon sotdi bu. Bo'ldi qiling dedi. Sizning hozir siz nerv xarakteri ko'p qolibsiz. Telefon yangisayman deyman. Davomli. Manda dedim, meningki hali men ximiya saringa, ximiya degan bir telefon bor Amerikadan, bilamizki. Men ximiyaning necha xil nusxalarini. Hozir qarasak u bir yer turdi, uni men endi uni hali manda tuzmagan ekan uni. Jazini ber, jazir Uni berayman. Baba meni bu ishlatgan telefonim mana mush telefon. Aynak jazir qilamiz. Sovyetdan ma Urumchida. Shaolin. Qattiq bo'sh bo'lib ketgan shoq yo'q, men telefon ishlatdim debchi.